Endi, o'rtoqlar, Turkiyaga borib гольф olish shart emas, chunki bizani o'zimizni Toshkentda Turkiya modellarimizni biriga bir qilib chiqarilyapti. Качество si даже Turkiyadan qolishmaydi. Размер iga keladigan bo'lsak, 325 ga 285. Bu dekorlari hammasi MDF bo'lyapti, materiallari Turkiya. 45 плотность porolon qo'yilgan, garantiya 5 yil beramiz. Hozir buni ochiqroq bejli rangidan bor. Ana, yana bitta qulayliklardan bittasi, o'rtoqlar, hozirda журнальный lari bonus bo'ladi. Xohlasanglar, mana buni yoniga ham tiqib qo'ysanglar bo'ladi. O'rtoqlar, ko'rib turibsizlar, mana журнальный ham baquvvat, 110 kilodan devorga ko'taryaptilar. Xohlagan ranginglarda qilib beramiz. Доставка larimiz Toshkent shahar bo'yicha bepul. Narxini bilish uchun kommentariyaga yozib qoldiring.